Farg'ona shahridagi Begilar mahalla fuqarolar yig'ini Visol ko'chasida istiqomat qiluvchi aholi vakillari bir necha yillardan buyon mas'ullar eshigida sarson. Muammo esa asfalt, ammo natijadan darak yo'q. Bugungi kunda xalq ovozi va fikrini keng jamoatchilikka davlat idoralari e'tiboriga olib chiqayotgan eng ta'sirchan kuch bu ommaviy axborot vositalari va jurnalistlardir. Jamiyatimizdagi ochiqlik siyosatini ishchil davom ettirish maqsadida ommaviy axborot vositalari faoliyatini erkinligi, axborot olish, foydalanish va tarqatishga bo'lgan huquqlari qat'iy kafolatlanmoqda. Shu bilan birga so'z erkinligi bu mas'uliyat ham degan. Ya'ni axborot makonida haqqoniylik va xolislik bosh mezon ekanini ham unutmasligimiz zarur. Mahalla fuqarolari bilan bemurosa bo'layotgan Begilar mahalla fuqarolari yig'ini raisi davlatimiz rahbari ta'kidlayotgan va ta'bir joiz bo'lsa xalqqa xizmat qilayotganlardan talab qilayotgan ochiqlik siyosatini hali anglamagan 20 yildan ortiq asfalt bo'lmagan ko'chalarga mas'ullar e'tiborini tortmoqchi bo'lgan fuqarolar bilan dahanaki janjallari sababchisi biz bo'ldik chog'i aybimiz fuqarolar murojaatini o'rganish uchun mahallada bo'lganimiz. To'ydim hammasidan. Siz bunday nayranglaringizdan. Mahalla raisida shaxsiy adovatimiz yo'q. Tanish bilishchilik joyimiz ham. Qachon, qayerda nayrang qilganimizni ham bilmaymiz raisga. Bilganimiz bundan 4 oy ilgari. Xuddi shu mahallada fuqarolar murojaatini o'rganganmiz va rais faoliyatidan norozi odamlar dardiga quloq tutgandik. Mahallamizga tegishli bo'lgan Oybarchin ko'chasi bor. U ko'chalar davlat zaxirasida ekin maydonligi bo'lganligi sababli 2 yil muddat ichida asfaltlashtirishib yangi borgan xo'jalik o'zlariga asfalt qilgan, lekin boshqa dastur bo'yicha hozir yana asfaltlashtirish ishlari ketyapti. Raisda uylari bor, shu hududda uchastkalari bor, shuncha. Aholi murojaatlarini o'rganar ekanmiz, maqsadimiz muammolar yechimidan boshqa narsa emas. Hech qanday moddiy manfaatdorligimiz ham yo'q bu o'rinda. Mahalla raisi mana shu hududni egasi, ammo raisga muammo yechimidan ko'ra yopiqliq qozonning yopiq qolgani yaxshiroq chog'i. Nima ham derdik. Lavha efir yuzini ko'rgach shahar mas'ullari balki masalani alohida nazoratga olishar. Endi mavzuga qaytsak, Begilar mahalla fuqarolar yig'ini Visol ko'chasiga ilk xonadon egalari ko'chib kelib yashay boshlaganiga 20 yildan oshgan demoqda aholi. Ammo hamon manzilning turg'unlari loy kechadi. Ishlagan paytimizda ikkitadan tapchikada to'flilarda yurardik. Yarim yo'lgacha, asfalt yo'lgacha bittasini kiyardik, keyin unisini yechib, boshqa oyoq kiyimni kiyib ketardik ishga. Bolalarimiz ham shunaqa loy nima bo'lib ketyapti. U hozir shag'al to'kdik o'zimiz pulimizga. Visol ko'chasida 52 yaqin xonadonlar bor. Aholi e'tiroz qilayotgani har yili ko'chaga yondosh ko'chalarga asfalt yotqiziladi qaysidir davlat dasturi asosida. Visoldagilarning harakatlari esa natijasiz qolaveradi har gal. Boshqa mahallalar, asfalt qilingan mahallalar ham asfalt qildi. Uni yo'l ustida ham asfalt qilingan mahalla asfalt qilinib, endi yana buzishyapti hozir. Achig'imiz kelyapti-da bizni. Kim qaraydi bizga? Kim yordam beradi? Biz dodimizni kim eshitadi? Suvga murojaat qilganmiz, suv o'tkazish bo'yicha. Svetga murojaat qilganmiz, tok napryjeniyalar pastligi bo'yicha. Keyin gazga murojaat qilganmiz. Shular hammasini xatlar bilan chiqqanmiz, hammasidan atkaz qilingan o'zlaring mablag'laring uchun qilinglar deb. Biz o'zimiz mablag' to'plab, mana shu 20 tadan 50 ta xonadon mablag' yig'ib, hamma suvni, gaz, svet hammasini tortib kelganmiz o'zimiz. Mahallada bir nechta davlat dasturlari ijrosi doirasida 2 yil davomida aksariyat ko'chalar asfaltlandi, ammo taqsimotda loqaytlik qilinganmi yoki mahallada yo'qotilgan hamjihatlik sabab odamlarda norozi kayfiyat paydo bo'lgan. Ochiq budjet tanlovida ham qatnashdi bu mavsumda mahalla aholisi. Bir yoqadan bosh chiqarmagan yana natijasiz qoldi. Ularni birlashtirish kerak bo'lgan mahalla raisidan esa tayinli ma'lumot ololmadik holat haqida. O'tkazib bor, 3 ta loyiha qo'ydik, o'shaning uchun ololmadik, 3 tomonga o'tib ketdi xalqimiz. Endi bu safar bitta qo'yishimiz mumkin. Bitta qo'yamiz, kengash yig'ib, oqsoqollarni yig'ib turib, o'shani yutalamiz. Bitta yoqadan boshqarmasa hech qachon bo'lmaydi. Endi xudo bir yo'lga boshlaydi. O'sha o'pimizga bitta loyiha qo'yamiz, xolos, xudo xolasi yutamiz. Shahar obodonlashtirish boshqarmasi mas'ullari manzilga kelishdi. Quruq va'dalardan charchagan odamlarni bu gal ishontira olishmadi. Shahar hokimining o'rinbosari bilan telefon orqali muloqot qildik. Muammo yechimidan barcha mas'ullar bilan
bilen maslahat qilib ertaga ijobiy natija haqida ish joyingizga borib intervyu beraman degan hokim o'rinbosari qayta qo'l telefonini ko'tarmadi. Nima ham derdik, Farg'ona shahrida ommaviy axborot vositalarining murojaatlariga ana shunday munosabat. Shaharliklarni sarson qilayotgan mas'ullar bizga ham yon boskilari kelmadi. Lavha efir yuzini ko'rgach esa shahar hokimi hamda hudud mas'ulligi zimmasida bo'lgan 3-chi sektor rahbari holatni alohida nazoratga oladi degan yaxshi gumondamiz.